morning, everyone. We are so happy to start the program again. Hello and welcome. Today is a really wonderful day. The day is also a remarkable day. The second day of the second month, the year 2022. Hello. Do you keep saying I am going to learn or read more books? Today is your day. Today is renewal day. Of course. And today you guys look great, especially you. Do you mean my clothes? Of course. Yes. Okay. It's very okay. Very okay. Xullasa gap topolmayman. Mana shu ta'rif berish qanday bo'ladi o'zi? Kiyinish borasida agar siz gapirmoqchi bo'lsangiz, bu borada sizga yordam berishga Umidjon shaylar. Demak, birinchi sahifamiz English Help orqali biz aynan kiyinish va ta'rif berish yuzasidan ma'lumotlarni bilib olamiz. Albatta, ularga ulardan yordam olamiz English Help sahifasidan. Lekin before we start, by the way, we have a question, the question of the day. Well, today's question is, what would you find in the middle of Samarkand? Think, what would you find in the middle of Samarkand? Demak, mana shu savolning javobini toping va bizga qo'ng'iroq qiling. Albatta, studiya raqamlari 71 kodi bilan 214-1765, 214-1767 raqamlari sizning xizmatingizda bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, dastur davomida mutaxassislarimizga ham sizda qandaydir savollar tug'iladigan bo'lsa, bemalol ushbu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz ham sizning xizmatingizda. Hozir esa English Help sahifasiga navbatni beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. So, good morning, dear people. How are you doing? Today we'll talk about clothes, right? A lot of people actually, they know what clothes mean. They know what mean like jacket, suit, but they don't know how to talk about that. Yani, judayam ko'p odamlar, muhlatda, kiyimlarni bilishadi, kiyimlar nomlarini bilishadi, lekin o'sha so'zlar bilan kiyimlarni haqida gapirishga, ularni kiydim, yechdim yoki shu haqida gapirishga qiynalishadi. Asosan bizda kiyim haqida gapirganda biz harakat qilamiz, menda kiyimim bor, kiyimim yo'q degan so'z cheklanib qolishadi. So today we'll talk about some words to use with clothes. Yes, we're going to learn to talk about clothes. So, talking about clothes, the main word to use while we are talking about clothes is first to put on, right? To put on. Yani, birinchi so'zimiz kiyimlar bilan qo'llayotganda biz kiyimni nima qilamiz? Kiyamiz. Birinchi so'zimiz put on. Put on, ya'ni put on bu bizda kiymoq ma'nosini bildiradi. Xo'p, gap tuzib ko'ramiz. Men har kuni kostyumimni kiyaman, lekin bu gapni bu safar men emas, Sanjar harakat qilib boqasiz. Shuncha paytdan o'rganyapmiz. Men har kuni kiyimimni kiyaman. Kiyimga jacket olsangiz bo'ladi, put on bilan qo'ysangiz bo'ladi. I put on my jacket every day. I put on my jacket every day. To'g'ri. I put on my jacket every day, right? Yaxshi, good. So, a lot of people also have mistakes about when and how to use put on. You can use I put on my jacket every day at the end, ya'ni put ondan keyin qo'yib bo'ladi yoki o'rtada. I put my jacket on. I put on my jacket or I put my jacket on. Both are fine, both are good, as long as you use that fluently and pronounce well, so you will sound better. So next word is... Next word is take off, right? Take off. Take off means like to take the clothes off from your body. Yani take off ikkinchi so'zimiz bu yechmoq so'zi. Yani kiygan kiyimimiz albatta yechishimiz kerak. So logically the second word is take off. So let's make that sentences. For example, deylik avtobusga chiqdik. Avtobusga chiqdik do'stimiz bilan, lekin havo issiq, u boshiga kiyib olgan. Deylik shlyapa kiyib olgan. Shlyapangni yechmaysanmi deb gap tuzamiz. Muhotba qayoqdan tuzasiz shuni? Can you take off
shlyapa qanday? Hat. Hat. Right. Can you take off your hat or why don't you take off your hat? Ya'ni issiq bo'lgan havoda take off yechmoq. So to take the clothes off your body. So, and a lot of people usually ask question from me, why it's not put on and put off or take on and take off? Ya'ni ko'p odamlar so'rashadi. Nega bu put on-ga put off emas? Juda ko'p ingliz so'zlari shunaqa yoki take on-ga take off emas deyshadi. Mike, I have like, what do you think about this, for example? Why it's not put on and put off? Have you anybody like asked questions about this from you while you were learning? Not really, seriously, I don't know. Like, they are like basically phrasal verbs, that like the verbs go with prepositions. Yes, but yes. I've never thought of that. I'm never like interested in this. Actually, my students usually, you know, when I was like teaching those things, they usually ask, why is not put on, put off? I'm getting confused. And adashib ketyapman, shuni put off qilib qo'ysa bo'lmaydimi? Deyishadi. Endi hamma narsa qilsa bo'ladi, lekin to'g'ri bo'lish uchun qoidaga mos bo'lish kerak. I explained like this, ya'ni shuni tushuntiramanki, put on, we put clothes on our body. Ya'ni biz kiyimlarni tanamiz ustiga qo'yamiz, kiyamiz, shuning uchun put on kiymoq. Lekin take off, we yechganda yechib nariga olib ketamiz. Yes, take, we take all the ik va yechvomiz. Take off. So put on kiymoq, tanam ustiga qo'yvomiz. Yechganda take off yechib ketyapmiz. Tushunarli. Right? So next word for us. This is try on. Try on, right? When do we use try on? Actually, we use it when we are at the market or in the shops, right? When we're going to buy some clothes, for example, to market. We go there and we see some type of clothing and we like it, but we want to try it on. We want to test the clothes on ourselves. Ya'ni bozorga borgan paytimizda biza buni buni emas, aynan try on qo'llaymiz. Try on bu kiyib ko'rmoq degan so'z. Deylik, bozorga bordik, biron bir kiyim yoqib qoldi bizga. Deylik, tufli yoqib qoldi bizga. Tuflini kiyib ko'rsam bo'ladimi? Deyishimiz mumkin. Shunda qanaqa deymiz, Sanjar? Can I try on these shoes? Right. Can I try on these shoes? Boya, can I try these shoes on desek bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? Bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak. Good. Okay. So, try on means like to test a clothes on our body, well, when we're going to market or shops. Yes, we can say, right, toward this. Can I try these shoes on? Can I try on these shoes? Both are fine. Ikkalasi ham bo'ladi. Demak, hamma uchta fe'limizda ham, agar bizda kiyimni oxirida qo'ysak ham to'g'ri bo'ladi, orasida qo'ysak ham to'g'ri bo'ladi. But we have one more note to use. If, like, for example, we use pronouns, we should always use it in the middle, for example. Yani, buni ki, buni yech, buni kiyib ko'r, buni uni, yani it, this, yoki them qo'llayotganimizda doim orasida. Yani, buni ki desak, yoki uni ki, it so'zini qo'llasak, put. Buni ortaga qo'yib, keyin put on. Put it on. Put it on. Yoki ularni yech desak, take. Take them off. Take them off. Right. So put it on or take them off and try on in the market. So put on kiymoq, take off yechmoq, and try on kiyib ko'rmoq. Right. So you know all these words, I guess now. Now let's focus on some other words for you. Right to get dressed and get undressed. So get dressed and get undressed, what do they mean? Get dressed means to cover your body with a lot of clothes, right? For example, right after you get up, you get dressed to go to work, for example, or to start your day, you get dressed, you wear your clothes, right? This is get dressed, yani get dressed, bu kiyinmoq. Kiyinmoq emas, kiyinmoq. So we wear not one, but wear more clothes, more than one clothes. For example, every day in the morning, I get dressed and go to work. Or every day in the evening, I get dressed and go to my, for example, party. Okay? Get undressed. Yani, get undressed. Siz turganizdek? Yechinmoq. Yes. So un so'zi bizda inkor ma'nosini bildiradi. Get undressed, right? Get undressed.
For example, kids got undressed before bath. Kids got undressed before bath. Yani bolalar çömülüşten aldın yetinişte. Okay? So, yine bir sözümüz var. Köpçilik. Hop. Where sözünü işgemiz sence? Where, albatta. Where manasını bilesin? Kiyinmak, kiyim geçecek. Kiyinmak, right. Mike, also, many people usually make mistakes with where, right? For example, they say, I wear jacket in the morning. Mm-hmm. Or I wear shoes in the morning. And where sözü bilen? Where'ın özü manası ne mi? Ve onu kanaka kollayımız diyen sözde. Where manası kiyinmak emez. Kiyinmak emez. It's not put on. It's not get dressed. It is actually kiyip yurmak. Right? Yani biz hazır hamamız. Where kıtırımız. Yani üstümüzde kiyinlerimiz. Where yani kiyip durumuz. I'm wearing shirt. I'm wearing jacket. For example. Or he's wearing pullover. She's wearing shoes. Yani biz kiyip yursak. Where oluyoruz. Lekin ko'pchilik kiyayotgan paytda I wear my jacket kiymoq put on almashtiradi. Kiyimimiz demak, kiyishimiz bizda put on. Kiyib yursak, ya'ni o'rta qismini desak wear va uni yechganimiz take. O'sha siz aytgan ko'pchilikning orasida men ham borman, to'g'risi. Men shunday tushunib yurardim. I wear deb ishlatib yurardim. Bu juda ham foydali ma'lumot bo'ldi. Qadrli tomoshabinlarimizga ham aytib o'tamiz. E'tiborli bo'ling. Ajoyib foydali bo'lgan ma'lumotni aytib o'tdilar. I'm going to write this translation. We have a call. Assalomu alaykum. Savolning javobi bordir ularda. Assalomu alaykum. Good morning. Jonli efirdasiz. Are you here? Assalomu alaykum. Biz sizni eshitmoqdamiz. Kind of technical problem maybe. Biz sizni eshitmayapmiz aniqroq. Umuman eshitmayapmiz. Eshitishga harakat qilyapmiz. We have a signal. Maybe we have other tries. Ya'ni harakat bor dedik-ku, demak harakat bor. Qulog'imiz sizda demoqchi edim. Good. Yana qo'ng'iroq qilib ko'ring. Albatta, qayta qo'ng'iroq. Vaqtingiz bor. Qiling, ungacha esa darsni qizg'in tarzda davom ettiramiz. Yes, kiyim borasida gapirganimizda bugun hamcha yasanib olibsan, bo'lmasam bugun juda yasanib kirib kelding degan so'zlarni bizaga ishlatishadi. Ya'ni biz biron bir marosimga, biron bir to'yga yasanib kiyinib kirib boramiz. Ya'ni chiroyli kiyimlarimizni, yaxshi kiyimlarimizni kiyib boramiz. Mana shu so'zni ko'pchilik yaxshi bilmaydi. Asosan bu paytda biz wear'dan foydalanamiz. I wear my nice clothes or I wear my best clothes. Lekin we have a better way, for example. You can use it with natural English word. So you can use the word dress up. Dress up means that wearing formal and attractive clothes for kind of a meetings or I don't know, for example, when you go to like meeting, when you go to some to meet some people, officials, or like you're going to important appointment, right? You can say I dressed up for the meeting or I dressed up for the wedding, for example. Yani deylik dugonangizni to'ylar bo'lyapti, xo o'zlarini, xo singillarini men bu to'yga yasanib borishim kerak, deyapsiz. Gaplashganda. Shuni qanaqa ishlatasiz? Kerak so'zi should bilan qo'llasak yaxshi. I should dress up ili yoki dress up. Dress up. I should dress up for wedding. For wedding, right? I should dress up for wedding. That means that she's wearing her best clothes for the wedding. Okay? Her best clothes for the wedding. This is dress up. Endi dress up so'zining keyingi ma'nosi ham bor. Ya'ni har xil liboslar, kiyimlar kiyishni bizda dress up deyiladi. Ya'ni Halloween degan bayramimiz bor ingliz tilida, Angliyada. Halloween. So Halloween bayramida juda ko'p odamlar har xil kiyimlar. Deylik, kimdir qorbobo kiyimida, kimdir biron bir maxluq kiyimida, kimdir hayvon kiyimida, kimdir o'zi yoqtirgan bir qahramonni kiyiladi. O'sha ma'noda ham to wear costumes also you can use dress up. For example, we dressed up for Halloween or for this like a holiday, all kids dressed up like animals. Yani
bayram uchun hamma bolalar hayvonlardek kostyum kiyib kelishdi, hayvonlarning kostyumini. Yoki Halloween bayramiga biz odamlar ya'ni o'zlarini o'sha kostyumlarini, qahramonlarini kiyimlarini kiyishganda dress up. So, two meanings, dress up. Either wearing some beautiful clothing or to wear costumes, okay? So, bu so'zni antonimi ham bor. Ya'ni antonimi nima deb o'ylaysiz? Sanja. Undress up. O'z ma'no jihatdan dress up. Dress off. Dress off, undress up. Ma'no jihatdanchi. Ma'no jihatdan biror bir pazimga ataydan shu kiyinib borish uni teskarisi nima bo'lishi mumkin? Yes, right. When I'm leading my lesson also, ya'ni when I give my students what can be antonym of this word, ya'ni antonim so'raganda xunuk kiyinib borish deb aytishdi, mantiqiy. But no, if this dress up means for example wearing official clothing, attractive clothing and like to look good, we have the other word. For example, Mike, like when you're going with friends, right? For example, to the parties or to hang out in the streets, for example, you don't wear your official clothing, right? You wear your like everyday, comfortable, everyday yes, daily clothes. Clothing, for example. That means that, for example, ya'ni biz agar do'stlarimiz bilan bo'lmasam o'zimizga qulay rasmiy bo'lmagan joyda kiyinmoqchi bo'lsak, o'sha paytda biz nima qo'llaymiz? Bu paytda biz dress down. Dress down. So we use the word dress down. Dress down. What does dress down mean? Dress down means that for what? To wear comfortable clothing for yourself, casual clothing for yourself. For example, we dress up from Monday to Friday at work, but on Saturday we can dress down because director is not at work or it's not an official day or working day. Ya'ni biz dushanbadan jumagacha rasmiy kiyinib kelamiz ishxonaga, lekin shanba kuni o'zimizga ma'qulroq yoki qulayroq kiyinda kelsak bo'ladi desa, ya'ni Sanjar, shanba kuni o'zimga yoqqan kiyimda kelaman yoki we can dress down on Saturday. Right, yes. We can dress down on Saturday, okay? Dress up means wearing formal clothing. Dress down meaning you wear just casual clothing, okay? Not formal, that easy for you to use. We have other word. So we have some word. A lot of people confuse two words. They don't know which one to use and when to use. First one is fit, and the second one is suit. Okay? Fit and suit. Fit va suit so'zlari ikkalasi ham mos kelmoq degan ma'noni bildiradi. Juda ko'p odamlar shu so'zlarni yanashtirishadi. Nimaga qaysinisi, ikkalasi ham qo'llasam bo'ladimi degan so'zlar ko'p yangi. So, fit is what? When the size of the clothing is correct or comfortable for you, okay? When the size of clothing matches your sizes, we use fit. Ya'ni biron bir kiyim razmeri bilan bizga yoki o'lchamlari bilan bizga mos kelsa, biz fitni qo'llaymiz. Misol uchun, Mike, can you bring an example for the fit for the like, not like for me to always bring an example with fit, for example. You gotta like choose an outfit that fits you perfectly. Right. So that you look good. Yes, beautiful and high level example. Outfit that fits you. Outfit esimizde bo'lsak, oldingi darslarimizdan ust kiyim boshi bildiradi. O'zimizga mos bo'lgan kiyim bosh tanlashimiz kerak. Outfit that fits us. Suit so'zi bu ham mos kelmoq, lekin bu bizda ko'proq ishlatiladigan yarashdi, sizga yaxshi o'rnashdi, chiroyli turibdi degan ma'noda kelsak bo'ladi. Ya'ni bir kiyim kiyib keldik, deylik, Sanjar, kiyimingiz yarashibdi yoki biz agar hazlashmoqchi bo'lsak, uncha yarashmabdi, o'xshamabdi degan paytda suit so'zini qo'llaymiz, inkor yoki darak ma'nosida. Ya'ni we have a call now. Qo'ng'iroqni qabul qilib olib, buni very first phone caller. Yes. Assalomu alaykum. Hello. Good morning, finally. My name is Farizoda. Farizoda, yes. Nice to meet you. How are you doing? Samarqandning o'rtasida nima topardik? Yes, of course, exactly. Javobi qanday? To'g'ri tarjima qilibsiz. Javobi qanday?
Tamoq qarning o'rtasida nima topardingiz? Yo, buni tarjima qilish kerak emas, mana shu savolga javob berish kerak. What is in the middle of Samarkand, right? Middle. Think about that. The question is really interesting, puzzling, but at the same time not very difficult. Agarda sizda javob hozir javob yo'q bo'lsa, tayyor bo'lmasangiz, qayta qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Translate. Yes. Xo'p. Sizni kutamiz. Qo'ng'iroq uchun rahmat. Salomat bo'ling. Let me tell them one thing, all right? The task is to find the answer of this question. What would you find in the middle of Samarkand? Your task is not to translate the question, but find the answer of this kind of riddle, right? Mm-hmm. If it's possible, try to like translate. Albatta, demak, right? Buning tarjimasini aytishingiz kerak emas, balki mana shu savolning javobini topishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni Samarqandning o'rtasida nima borligini toping va bizga jonli efir vaqtida qo'ng'iroq qilib ayting. Albatta, faol bo'ling, biz esa davom etamiz. Right. So, pay attention. Yeah, we have right here. Adashmasa, toptilar nima borligini qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Yes. Good morning. Good morning. Good morning. I found many ancient things and I saw ancient manuscripts. There were some of my family. I went to Samarkand. There were reasons who lived there. Samarkand is a very ancient city. I guess they're not getting you. So, you're from Samarkand, and Samarkand is a very ancient city, like, right? Mm-hmm. Ancient places there are. So, but one more trick, all right? One more hint, we can say. The question is logical, all right? It's not like a serious question. It's just logical. Think about it, all right? Think logically, so you can find it. Thank you. Hey, thanks for calling. Ko'ring, agar top olsangiz, bizga qo'ng'iroq qiling. Kutamiz. Va javobni ham qabul qildik. Oxirida albatta kun savolining javobi aytiladi. Eng qiziq joyiga kelgan edik. Yes, today we have many signals, okay, and calls. I'm very happy with that. It means that people are watching it, people are like learning something. Ya'ni odamlar o'rganishga harakati oshdi, aktivlashdi. Adashmasam, ko'pchilik yarashibdi degan joyini kutib o'tirishgan. Yes. Har kun ishlatadigan so'zingiz o'xshab. Very good. Sanjar kiyimlaringiz endi sizni bir xursand qilaylik. Yarashmabdi deb boyazgina. We joked a little bit, right? Kiyimlaringiz yarashibdi Sanjar deb. Mike, please. From the very first part, I give him a compliment. You look amazing. Albatta, dastur avvalda ham aytib o'tgandim. And your suit suits you very very well. Right, yeah. Suit also is this, suit clothing, piece of clothing. Right. It's also called suit. Your suit suits you very well. You are right. Kostyum sizga demak, juda ham yarashdi. Suit suits you very well. Right. Now we have other words. For example, in Uzbek like culture we use like the word. Usually our mothers use this word. They say, ya'ni onalarimiz kiyim borasida bir so'zni qo'llashadi. Bu so'zni tarjima qilish ba'zan qiyinroq. Qalinroq kiyinib ol. Yo'masan ko'cha sovuq. Ustingga kiyib ol, ko'proq kiyib ol, qalinroq kiyib ol, o'ranib ol, ya'ni shamollamasin. So our mothers always take care of us, they look after us and they try to say wear more clothes. Ya'ni bunda ko'pchilik tarjima qilganda wear many clothes deyman yoki put on much deb qo'yamanmi yoki get dressed very well deymanmi deb ozgina savolni so'rashadi. Well, we have the word for that, okay? So qalinroq kiyinib ol. Yoki issiqroq kiyimlarni kiyib ol. Ingliz tilida qanaqa bo'ladi? This is very simple. This is put on, ya'ni kiymoq qo'yamiz. Put on qalin kiyimlar, warm clothes, ya'ni issiq kiyimlarni kiy. Put on warm clothes. Put on warm clothes means that you're wearing your winter clothes. Yes, not to get cold, for example. You put on your warm clothes. Now, let's talk about antonym of that. In the buni aytgandan keyin albatta o'quvchilar savol beradi. Shu teskarisi qanaqa bo'ladi degan savol ko'proq yanishadi. So, muhotiba teskarisi qanaqa deb o'ylaysiz? Qanaqa bo'lishi mumkin buni? Ma'no jihatdan. Hayronman. Hozir qalinroq kiyinib ol.
Hozir o'zbekchada aytadigan bo'lsak, yengil kiyinib ol deyishimiz kerak edi. Yengil kiyinib ol, yemasam yupunroq kiyin, hech kim yupunroq kiyinib ol demaydi. Bizning onalarimiz aynan shunday right, deydilar. Asosan qalin kiyinib ol, duotgan paytda yupun kiyinibsan-ku. Yemasam juda ham kam kiyim kiyibsan degan paytda biz ishlatgan so'zimiz bor. Ya'ni what do we use in this case? For example, if it's put on warm clothes means to wear your winter clothes. What if it's the antonym meaning? What we will have? We will use have fewer layers, or I can say put on fewer layers. So fewer layers, yani kam yupun kiyinib olmoq, ya'ni layer so'zi qatlam degan ma'noni bildiradi. So put on fewer layers, yupun kiyinib olmoq, bo'lmasam uncha issiq bo'lmagan kiyimlarni kiyishimiz put on fewer layers deyiladi. Now let's recap today's words for now and we'll have one bonus word there too. So put on demak bizda kiyinib olmoq. Yes, kiyinmoq. Yo'q. Put on kiyinmoq. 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 Put on take off. Yechmoq. White. Try on. Market. Keep ko'rmoq. White. Right. Get dressed. Kiyingan. Yes. No. Get dressed. Keep olgan. Keep olgan. Kiyingan. In the morning. When we get up, we just wear all our clothes. Kiyinmoq. Kiyinmoq. Right. Kiyinmoq. Get dressed. Get undressed. Yechmoq. Right. Wear. Kiyinib yurish. Kiyib yurmoq. Yes, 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 wear. So we know that word. Dress up. Maxsus kiyinmoq. Right, dress up. Yeah. Mm-hmm. Wear formal clothing for ourselves, for the meeting, for the parties, for kind of appointments. Dress up is this, okay? Dress down. Bu erk qulayroq kiyinib olmoq. Right. Fit and suit, as we said. Yes, my jacket fits me. Yarashgan. So size and suit is like Sanjar's jacket, right? We just made a compliment. Your suit suits you very well. You look nice, man. Put on warm clothes. Qalinroq kiyinib ol. Put on fewer layers. Yupun kiyinmoq. So use this word that will be useful for you in your everyday talk, and I hope that you will master talking about clothing after this word a little bit. Okay? So very thank you for all of it. Sizga ham katta rahmat. Sizjon, demak, qadrli teletomoshabinlar, mana shu so'zlarni ishtirokida o'zingiz birorta gap tuzib, videoga olgan holda ham bizning dasturlarimizga yuborishingiz mumkin. Biz albatta mana shu videolar bilan ham bo'lishamiz. Qadrli teletomoshabinlar, demak, Foreign Languages telekanalida kun tartibi dasturini tomosha qilmoqdasiz. Biz davom etamiz. Bugun haqiqatda aytib o'tganimizdek juda ajoyib sana. 2022-yilning 2-oyining 2-kuni, demak, bu sana juda ham bayramlarga boy kun, shundaymi? Juda ham albatta. Bugun men yuqorida aytib o'tdim, yangilanish kuni ham hisoblanadi. O'z-o'zini yangilash, demak, o'z ustida ishlash kuni hisoblanadi. Albatta, Sanjar bugundan boshladilar. Menimcha ingliz tilini ham mukammal o'rganishga kirishganlar. After hearing a lot of compliments. Compliments. Va shu bilan birgalikda davom etar ekanmiz. Biz kun savolini ham eslatib o'tishimiz kerak. Before we do that, we have a call. Let's answer. Good morning. Assalamu alaikum. Johnny, here that is. Hello, everybody. Hello. Hello. Marhaba. All right, go ahead. Registon bor. Juda yaxshi. Okay, accepted. Registon. Javobingizni qabul qildik. Albatta, bu savolning javobini Sanjar va men bilmaymiz. Only I know. Shuning uchun hamma biz Mr. Mike yuzlanyapmiz. Javob to'g'rimi yoki noto'g'ri demoqchi emasmiz. Ular sizga javob beradilar. Baribir dastur yakunida biz to'g'ri javob beramiz. Our first caller answered like that, like ancient places, ancient buildings, and the second caller is saying the Registon, right? Square. Well, let's see if you're right. Sabrning bizni kuzatishda davom eting. Va men avvalroq eslatib o'tdim. Demak, bugun bayramlarga boy kun. Yes, I have also information for this day, for this special day. Today also National Tater Tot Day in the USA, which means like potato, crispy, yummy meal day in the USA. Are you hungry, man?
Of course. I'm always hungry, you know? Unda oshxonamiz tayyor sizga. All right. As usual, I go to the corner of our kitchen. Albatta, Maryam xon, Dadaxon va dietolog shu yerdalar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Good morning. Demak, bugun adashmasam, inglizlarda kartoshkali sharikchalar kuni, shunday deyiladimi? Albatta, turtle tots. Yes, turtle tots. Bu bayram, ya'ni kartoshkali nuggetslar yoki sharikchalar deb aytsak ham bo'ladi. Now let's start. English. While you are preparing, I will just write the question if we have a chalk, right? Maybe. Fine, but I don't know. Albatta, azizlar, hozir mana Mr. Mike bugungi kun savolini doskamizga yozib qo'yibdilar. Ko'pchilik adashmoqda, bu savolni tarjima qilib bizga aytib berishmoqda, lekin uni tarjimasi qilish yaxshi, tarjima qilib tushunib olish kerak, lekin unga javob berish kerak. Bu o'zi savol, Samarqandning o'rtasida nima bor degan savol. Agar sizda javob varianti tug'ilsa, darhol bizga qo'ng'iroq qiling. Studiya raqamlari 71 kodi bilan 214 17 65, 214 17 67 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Albatta. Samarqand. Demak, Maryamxon, siz bugun bizga nimalar tayyorlab berasiz? Bugun shu kartoshkadan sharikcha, ya'ni turtle tots deb nomlanar ekan. Bu Amerikada urf bo'lgan, juda ham ya'ni popular commonly eaten, commonly had. It's a really popular meal and it's we can name this potato balls or potato nuggets and this is also a fast food, but I think it's healthy food because we already boiled potato, and you know boiled potato much healthier than fried potato. Yes, or roasted potato, right? Much more healthy than the others because it's have vitamins. There are a lot of vitamins. B1, B2, PP vitamin, and also has pectin. And you know, like our people, our friendly Uzbek people, can't imagine their lives without having a potato. Mm-hmm. Like every single meal, we have potato, right? In our like, you can say like meals. Asosan studentlar. Talabalar taomi desak bo'ladi. Shuningdek, kartoshkani boshqa maqsadlarda ham foydalanishadi kartoshkadan. Uning demak foydali jihatlariga to'xtaladigan bo'lsak, kartoshka kaliyga boy bo'lgani bois, yurak va buyrak kasalliklaridan aziyat chekayotgan bemorlarga peshob haydovchi vosita sifatida ham tavsiya qilinar ekan. Sizlar demak jarayonga kirishgan bo'lsangiz, biz bir qancha ma'lumotlarni o'qib eshittiramiz. Shuningdek, kartoshka sharbati meda shirasi oshib yoki kamayib ketishi bilan bog'liq gastritni ham davolaydi. Albatta, shu bilan birgalikda kartoshka suvi jig'ildon qaynashi, ko'ngil aynishini yo'qotadi. Kartoshka qaynatilgan suv bug'idan nafas olish, burun bo'shlig'i shamollashida yaxshi naf beradi. Albatta, ayni kunlarda juda ham foydali ekan. Demak, shamollash boshlandimi, mana shu usuldan foydalaning. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini biz dastur davomida shifokorni ham studiyamizga taklif etganmiz, bilib olamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting deymiz. Kartoshka suvini qaymoqqa qorishtirib, terining sepkil toshgan, birinchi darajali kuygan sohalariga surtish orqali esa sepkillarni ham kamaytirish, jarohatni tez bitirish mumkin. Va kartoshka gulidan tayyorlangan damlama arterial qon bosimini pasaytiradi. Mikrob va zamburug'larga qarshi kurashuvchi xususiyati bilan teri kasalliklaridan aziyat chekuvchilarga yordam beradi. Kartoshkaning foydali xususiyatlari juda ham ko'p ekan. Albatta, ming dardga davo desa bo'lar ekan. Shu sababli bugun Maryamxon tomonidan tayyorlanadigan ajoyib taomni ham o'rganib oling va albatta kun tartibidagi taomnomangizga kiriting deymiz. Ham foydali, ham to'yimli. Ham oson, tez tayyorlanadigan taomimiz hisoblanadi. Rahmat, juda ham qiziqarli ma'lumotlar berib o'tdingiz. To'g'ri, ya'ni kartoshka kaliyga juda ham boy. Bu yurak qon tomir sistemasiga ham yaxshi ta'sirini ko'rsatadi va kraxmal
Krahmalga ham boy, ya'ni sabzavotimiz hisoblangani uchun biz qaynatishdan oldin kartoshkamizni po'stini artib, biroz suvda turg'izib qo'yishimiz kerak. Ya'ni 10-15 minut sovuq suvda saqlasak, unda ortiqcha kraxmali chiqib ketadi va organizmimizga foydaliroq ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni biz 3-ta kartoshkamizni qirg'ichdan o'tkazib oldik va ichiga biroz petrushka ko'katimizni soldik. Shu jarayonda, demak, mana shu ishlatilgan so'zlarning ingliz tilidagi yozilishini Mike yozib ketishingiz mumkin. Okay, before I do that, let's answer the call. Albatta, qo'ng'iroqni qabul qilamiz avval. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Assalomu alaykum. Hello everybody. Hello. Hello. Nice to meet you. I want to answer this question. Okay, answer. Eshitamiz. We can find in the middle of Samarkand, of course, the Registan Palace. It's one of the pearl of our ancient sightseeings. And another answer, if we understand this question as a joke question, we can answer to this, we can find the letter of R in the middle of Samarkand. Javobingizni qabul qildik. Ikkala javobingizni qabul qildik albatta. Bizni kuzatib borsangiz, dastur yakunida to'g'ri javobni e'lon qilamiz. O'shanda sizning javoblaringiz qay darajada to'g'ri yoki noto'g'riligini bilib olishingiz mumkin. Ismingizni bilsak bo'ladimi? My name is Askar from Surxondaryo region. Surxondaryodan. Ravshan aka, demak, Askar. Askar. Juda yaxshi tanishganimizdan xursandmiz. Bizni kuzatishda davom eting va dastur yakunida javobingiz qanchalik to'g'ri ekanligini bilib olasiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Qo'ng'iroq uchun rahmat. Albatta. I have a question. What do you think when we have this before meal? I just answered my question. I was going to ask the question that what time of the day we should have this meal, but I answered myself before meal. Ovqatdan oldin. Before meal we have. You can eat this before meal for start main yeah, meal start main. And also for breakfast and for dinner. I think anytime you can use and we can this have it. Also we cooking without meat. That's why we can call this vegetarian. Vegetarian, I guess yes. Vegetarians really love eating and this, having this. We put some flour, right? Yes, flour, or you can use krakhmal, yani kanak. Corn, something. Corn, yes, krakhmal and red pepper. Demak, sizlar jarayonda davom eting. Biz esa studiyamizga navbatdagi mehmonimizni taklif etamiz. Ana shu biz dastur davomida aytgan ma'lumotlarimiz qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri, shuningdek bugungi kun bilan bog'liq ma'lumotlarni bizga keltirib o'tadilar. Xalqaro toifadagi shifokor Dilshod O'tkirjonovich Tursunov. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Good morning. Assalomu alaykum. Marhamat. Yaxshi bo'lsin. Demak, biz shifokor sifatida aytgan ma'lumotlarimiz to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligiga nima deydi? Izoh bersangiz, biz kartoshka haqida gapirib o'tdik, kuyganda va mana shunday jarohat olganda kartoshkadan foydalanish mumkin ekan va ko'pincha biz xalq tabobatida ko'p foydalanamiz. Ari chaqqanda ham adashmasam kartoshkani shunday ikkiga bo'lib turib bosiladi. Bu qanchalik to'g'ri? O'zi aslida kartoshkadan yoki har xil xalq tabobati masalan sovuq jismlardan foydalaniladi. Masalan bolalarning boshini g'urra deymiz, bizlar g'urra bo'lganda har xil holatlarda. O'zi aslida buni agar tibbiy sababiga qarasangiz, xalq oldin buni
tabobatda oxirigacha tushunishgan yo'q bilmayman. Aslida o'sha jarohatlangan joyga, masalan, ara chaqdi yoki ilon chaqdi yoki bironta qandaydir hashorat chaqdi, o'sha joyga kartoshkani kesganingizda ichi nima bo'ladi? Salqin bo'ladi va nam bo'ladi. Va uni qo'yish jarayoningizda terini atrofidagi qon tomirlar nima qiladi? Torayadi. Qon tomirlar torayish natijasida zaharni tanaga so'rilish tezligi nima qiladi? Kamayadi. Masalan, agar qarasangiz, boksyorlarda yuziga muz qo'yishadi. Maqsad nima desiz? Maqsad o'sha tanadagi ko'karishni, jarohatni nima qilish? Tomirlarni torayish natijasida qon quyilishini kamaytirish. Kengayib ketish. Kuyish ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Kuyish ham, masalan, issiq sizning tanangizga issiqlik tegganda qon tomirlari kengayib, u yerda nima boshlanadi? Bizda doktorlar tilida giperemiya deydi yoki qizarish va undan keyin boyagidagi shish, keyin pufak hosil bo'lishi. Biz o'sha joyga sovuq salqinni qo'yganimizda yoki bolalar g'urra bo'lganda sovuq salqin qo'yganimizda g'urrani o'lchamlari va uni tagiga qon quyilishi ehtimolini nima qilamiz? Kamaytiramiz. Demak, bu birinchi yordamga kiradi. Sizni bejiz studiyamizga taklif etmadik. Bugun 2-fevral sanasida, demak, reumatoid artrit kuni nishonlanar ekan. Ayni shu sanada mana shu kasallikdan xabardorlik bo'yicha turli xil tadbirlar o'tkaziladi, turli xil seminarlar tashkil etiladi. Nimaga aynan shu sana tanlangan va bu kasallik haqida bizga ma'lumotlar bersangiz? Xo'p, o'zi ayni bu kasallikka aynan nimaga bugungi kun tanlangan haqida aniq ma'lumotim yo'q. Lekin agar kasallikka o'ziga qaytadigan bo'lsangiz, bu juda ham muhim kasallik hisoblanadi. Doktorlarning tilida avtoimmun kasalliklar deydi. Avtoimmun kasalliklar degani nima degani desangiz, inson tanasini immun tizimidagi ma'lum biz tushungan, tushunmagan, hozirgi kungacha to'liq o'rganilmagan ba'zi sabablarga ko'ra inson tanasidagi o'z immun tizimi o'zini bo'g'imini ichidagi tog'aylarni nima qilishni boshlaydi? Yemirishni boshlaydi. Va natijada bizning tilimizda, tibbiy tilda avtoimmun nima paydo bo'ladi? Yallig'lanish paydo bo'ladi. Avtoimmun yallig'lanish paydo bo'lish natijasida bo'g'imlarni ichi nima qilib boradi? O'sha yemirilish natijasida shish, qizarish, og'riqlar, keyin agarda to'g'ri davolanmasa, vaqtida e'tibor berilmasa, bo'g'imlardagi har xil nima qiyshayishlarga olib boradi. Yana bitta achinarli tarafi, aynan reumatoid artrit reproduktiv yoshdagi ayollarda ko'p uchraydi. Reproduktiv degani aynan o'sha zabardast, baquvvat, aynan hayotda eng faol davriga to'g'ri keladi ayollar. To'g'ri yosh, misol uchun to'g'ri yosh ayollarda 20 dan misol uchun aytaylik 40 yoshgacha bo'ladigan bo'lsa, eng faol davriga to'g'ri keladi. Va natijada bu kasallik bilan og'rish hayotda sifatini yomonlashishiga, bo'g'imlarni faoliyatini yomonlashishiga, oilani hayotda sifatini nima qilishiga boradi? Yomonlashishiga. Agar qaralmasa, har xil qiyshayishlardan keyin nogironlikgacha sabab bo'lishi mumkin. Mana xalqimizda bir kasallik nomi urfga kirgan reumatizm deyishadi. Bo'g'imlarda qandaydir og'riq sezilsa, bilib bilmay uni reumatizm deb atashadi. O'zi bo'g'imlarda shu jarayon qanday bo'ladi? Qaysi holatda biz uni reumatizm deyishimiz mumkin? Boshqa xil kasalliklar. Juda ham yaxshi savol so'radingiz. Meni ham aynan og'riqli savollarimdan bittasi bo'g'imlardagi og'riq oldin eski xalq tilida tabobatda bot deb nomlangan. Bugungi kunda o'sha hozirgi kundagi reumatizmga to'g'rilab gapirishadi. O'zi aslida reumatizm, masalan, aytaylik, menga 30 yoshli erkak keladi yoki ayol keladi-da, aynan o'sha reumatizmga testda topshirishadi. Qarang, mana reumatizmning testi nima qilibdi deysa, bor chiqibdi deyishadi. O'zi aslida reumatizm bu bolalarda 5 yoshdan 15 yoshni orasida boshlanadigan kasallik hisoblanadi. Kasallikni boshlang'ich o'tkir davridagina bo'g'imlarda og'riq kuzatiladi. Ya'ni 3-1-3 og'riqlar kuzatiladi. Kasallikni o'tkir davridan o'tgandan keyin bolalarda bo'g'im og'rish ehtimoli juda ham baland emas. Aksariyat holatlarda u tomoq og'rigandan keyin o'sha bizda streptokokk degan infeksiya bor. Streptokokk tufayli nima bo'ladi? Boshlanadi. Lekin kasallik o'sha boyiga aytganimdek avtoimmun xususiyatga ega. Avtoimmun degani nima degansiz? Streptokokk kiradi-da, sizni bo'g'imingiz va yuragingiz ichidagi o'sha bizda tabaqalar borku, o'shalarni ichidagi antigenni, ya'ni o'sha belgisini o'zgartirib qo'yadi. Va natijada o'zingizni tanangizdagi immun tizim ularga nima qilishni boshlaydi? Hujum qilishni boshlaydi va kelgusida agar davolanmasa, vaqtida to'g'ri davolanmasa, kelgusida yurakdagi nuqson, orttirilgan yurak nuqsonlariga olib boradi. Bu bo'g'im kasalligi emas. Ya'ni agar 30-35-40 yoshli odamning oyog'i yoki bo'g'imi yoki bilagi og'riyotgan bo'lsa, uni to'g'ridan-to'g'ri reumatizm deb nomlash to'g'ri emas. To'g'ri bo'lmaydi. Demak, juda yaxshi. Ozgina suhbatimizni to'xtatib turamiz. Qo'ng'iroqni qabul qilib, keyin oshxonaga ham bir yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni eshitmoqchimiz. Our phone calls are shy.
Joni shirdasiz? Good morning. We can listen to you very eagerly. Hello. Yana bir qo'ng'iroq qilishga harakat qilib ko'ring. Qayta qo'ng'iroq qiling. Maryamxon, Mike, menimcha jarayon yakunladilar. Yes. Nishat aka, mana oshxonamizda kartoshkali sharikchalar, yumaloqchalar demak tayyorlandi. Bugungi kun munosabati bilan. Ya'ni bunday sharikchalar qilib oldik biz. Hamma ingredientlarimizni aralashtirib, let's repeat our ingredients. We need three potatoes, boiled potatoes. Some greens, red pepper, salt, and flour or corn flour. And we need some lettuce. Мен үйді тайырлап келдім. I also made this tortes at home. And it's we can say nuggets, right? Yes, it's I fried on a little with little eggs, right? No, with little flour. Roasted. Oil, yes, oil. Ya'ni yog'da biroz yog' solib, tavada qovurib oldim. Xuddi shu, demak, mahsulotni bu qovurilgan holati. Birozgina qovurilgan. Kimdir buni xohlashi mumkin. Bizda esa qo'ng'iroq bor. Uni qabul qilishni xohlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Harakat qilyaptilar, lekin afsuski aloqa yaxshi emas. Qayta qo'ng'iroq qilib ko'ring deymiz. Avval aytish kerakki, kartoshka juda foydali dedik. Mana Dilshod O'tkirjonovich ham fikrlarimizni tasdiqladilar. Kartoshkani shundoqqina olib qovurib yeb qo'yish ham mumkin, qaynatib yeb qo'yish ham mumkin, lekin mana bunday holatda dasturxonga tortiq qilish ham mumkin. And Mr. Dilshodjon, you also have lived in America, right? Mm-hmm. Have you also tasted, tried? Yeah. About it's very, it's very popular, especially in the fast food chains. Mm-hmm. If you go, there's one or the other type of any potato food. It could be fries. Mm-hmm. It could be any, like a nuggets, everything. How about our ones, like this look the, like from American the similar original similarity. Uzbekcha variant desek bo'ladi. What I would say is that since America is a large country and then the 50 states and yeah. their customs traditions vary from state to state. Yep. But the state that I lived in, this type of food was not popular. Mm-hmm. But if you know this state, that I would be happy to learn. Oh, cool. Marhamat, mana shu o'zbekcha variantini ham tatib ko'rishingiz mumkin. Albatta. Shundaymi, Mike? Yes, of course. Mr. Mike, come and visit. You can try it. Let me go there with some forks. There you go. Maryam Khan, bugungi ajoyib kartoshkali taom uchun sizga katta rahmat aytamiz. Mr. Mike, you look good and the food also looks Mr. awesome. Mike, bugun xizmatda. Rahmat. Mr. Mike, I want to there is a small reminder to our viewers. And potato containing foods are delicious and we like to eat them, but eating too much potato, especially in the people who are obese, have a body weight problem, weight loss problem, as well as sugar problem, diabetes people, you should control the portion. So basically, if it's the potatoes and anything made of flours and then anything made of rice, white rice, you want to limit the portion because they have a high glycemic index. Demak, ortiqcha vazndan aziyat chekuvchilar. Qisqacha aytib ketay, ha, juda mazali kartoshka. Butun dunyoda bu hamma yerda, masalan, aytaylik, hozir McDonald's kirasmi, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zimizdagi hozirgi ovqatlanadigan joyga kirsangiz ham kartoshkadan qilingan narsalar bor va natijada bizga juda ham yoqadi. Lekin nazarda tutaylik, vazn tashlayotgan qand yoki qand almashinuvi bilan muammosi borlar,
yoki o'sha boydagi unga moyilligi borlarga bundan katta miqdorda iste'mol qilish nima qilinmaydi, tavsiya qilinmaydi. Aynan o'sha boydagi bular aytganlardek, ovqatdan oldin kichkina bizda appetizer dedi, ya'ni o'sha ovqatdan oldin boshlang'ich ovqat sifatida ozginagina ovqatlanish yeyish mumkin. Ana shunday ko'rinishda, demak, bir donasiginagina iste'mol qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Also carbs and exactly. It's true, it have more calories. And you should, if you have overweight and you have test it a little piece of this meal. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas, qo'lingizda ko'rmasin, juda ham ajoyib. Tashrif uchun sizga rahmat. Thanks for coming. Albatta, ajoyib taom uchun ham sizga katta rahmat aytamiz. I would really want to take it with me, but after program I will just eat it with my colleagues. Sizni ham kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Biz esa davom etamiz. Albatta. Biz davom etamiz. Qadrli teletomoshabinlar, kun tartibi dasturini tomosha qilmoqdasiz. Bugun aytib o'tganimizdek, reumatoid artrit kuni. Shu sababli ham studiyamizda shifokor, xalqaro toifadagi shifokor Dilshod Tursunov, O'tkir Jonovich borlar. Avval suhbatimizni davom ettiramiz. Albatta, ushbu reumatoid artrit yoki bo'lmasa umuman barcha bo'g'im kasalliklarini o'zi qanday payqash mumkin? Birinchi navbatda kasallikni turiga qarab turib, uni uchraydigan aholini qatlami bir-biridan farqlanadi. Masalan, aytaylik, eng ko'p bo'g'imlarning muammolari aksariyat holatlarda bizda osteoartritlar deb nomlanadi. Osteoartritlar ko'pincha 40 yosh va undan keyin boshlanadi odamlarda. Asosan bu kasallikning sababi bo'g'im kasalligi bo'lganligi tufayli, bu ko'pincha o'sha bo'g'imdagi har xil olingan jarohatlar, ortiqcha tana vazni, noto'g'ri boyidagi gavdani noto'g'ri tutish, misol uchun aytaylik, qo'llarda har xil bo'lishi mumkin bo'lgan jarohatlar qo'lli bo'g'imlarda. Va natijada o'sha bo'g'imlar aro o'sha tog'aylarning yilishi natijasida bunda osteoartritlar boshlanadi. U bo'g'im chanoq son bo'g'imida va tizzada ham ko'p uchraydi. Aynan ortiqcha vazni borlarda. Endi reumatologik kasalliklar, ya'ni boyiga aytganimdek, inson immuniteti o'zini bo'g'imlariga yoki o'zini biriktiruvchi to'qimalariga hujum qiladigan kasalliklar, bular aksariyat holatlarda ba'zilardan tashqari aksariyat holatlarda reproduktiv, ya'ni tug'uruq yoshidagi ayollarda ko'p uchraydi. Bitta kasallik bor, bizda Bechdorf degan kasallik yoki ankylosing spondilit degan kasallik. Bu kasallik faqatgina erkaklarda ko'proq uchraydi, 3ga 1 nisbatda. Lekin qolgan reumatologik kasalliklarning aksariyat qismi ayollarda uchraydi, tug'ruq yoshida. Bu degani ayollarda tug'ruq yoshida terida qandaydir toshmalar, sababsiz harorat yoki bo'g'imlarda har xil og'riqlar, ertalab turganda karaxtlik. Ertalab turganda karaxtlik, ya'ni bo'g'imlarni ishlatishga nima qilasiz? Qiynalasiz. Agar bo'g'imlarni ishlatishga qiynalsangiz, keyin bir soat yoki 1.5 soat o'tgandan keyin bo'g'imlar yana yozilib ketsa, bunda tezda doktorga murojaat qilish kerak va kasallikni vaqtli davrlarda davolash kerak. And who usually suffer from this disease? Like what kind of people mostly? As far as the rheumatologic disease concerned, the majority people are females, especially in the reproductive age. It's from let's say 15 to 20, starting from 15 to 20 all the way to 40. Except one disease, it's ankylosing spondylitis. That disease is seen in mostly in males, but the rest, like let's say SLE, it's a systemic disease as well, rheumatoid arthritis, and other rheumatologic diseases are seen in ladies. And then they start in the, let's say, in the majority, like 25 to 35 years of age, and it starts from the fever, and then joint pain, skin rash, and then morning stiffness. Morning stiffness is basically, you cannot move your joints freely in the morning, but with movement, it gets better. Let's say you need like 30 to 60 minutes in order to be able to use your joints properly. It takes some time, right? Yeah. And what causes this pain in the very first place? For example, like you're saying, like females mostly? Cause of the pain, you want to ask? Yeah, of course. Let's say, first we have to understand what is the disease and where does that come from. This disease is, in the current explanation is, it's autoimmune disease. Autoimmune disease is auto means auto, right? You all know the word, yeah, I know. Self. Mm-hmm. Auto means self. And immune means your immunity. Mm-hmm. Basically, autoimmune means auto, your own immunity causes this disease. Oh, I see. So basically, your immune system gets some sort of defect inside
and it starts producing antibodies against your own joints. Mm-hmm. So that antibodies comes and attacks your joints. That's where inflammation starts. After inflammation starts, after due to the inflammation, you get the joint pain, swelling, mm-hmm. redness, and not being able to move your joints, or pain with movement. That's where the pain comes from. Mm-hmm. Pain is the one part of the inflammation, sign of inflammation. Mm. I got you. Tushunarli. Qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Bor, demak. Assalomu alaykum. Good morning. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz, marhamat o'zingizni tanishtiring. Good morning. Good morning. Hi, how are you? My name is Dono. Dono? I was born in Qashqadaryo. Uh-huh. I am 12 years old. Uh-huh. 12 years old. I was born on August 26th. Uh-huh. I from the answer to your question and my answer. All right. Marhamat. Juda ham to'liq ma'lumot berdingiz. In the middle of the Samarkand, I found the historical for I found historical monument and historical stone. All right. She's a very smart guy from the age of 12. She's giving us the full information about herself, and then she's trying to give us full information of Samarkand itself as well. And you're saying that we can find in the middle of Samarkand the ancient buildings, ancient plains, monuments, right? Monuments, you are saying. Yeah. All right, accepted. Accepted. Sağ olun. Birgina mana shu savolingiz orqali biz Samarqand haqida ancha-muncha ma'lumotlarni bilib oldik. Keep learning English. Albatta. Sağ bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Biz esa qo'ng'iroq uchun rahmat. Suhbatni davom ettiramiz. Ana endi bu kasallikni oldini olish yoki uni davolash usullari haqida ham tavsiyalar berib o'tsangiz. Xo'p, oldini olish turiga qarab turib, agar reumatizmdan keladigan bo'lsa, u ham aynan reumatologik kasalliklarga kiradi. Bizda grupp B guruhiga kiruvchi, A guruhiga kiruvchi beta gemolitik streptokokk tufayli tomoq og'rig'i va tomoq og'rig'ini vaqtida o'sha davolamaslik natijasida aynan bo'g'imlarga va yurakni nima qilishi o'zimizning immun tizimimiz sababli zararlanish kuzatilmadi. Bu degani tomoq og'rig'i kuzatilgan paytda, agar u bakteriyadan ekanligiga imonimiz komil bo'lsa, tezda doktorga borib, uni nima qilish kerak vaqtida davolash. Bu aynan reumatizmni oldini olishga yordam beradi. Endi aytaylik, kasallik, ba'zi kasalliklar bor, biz bilmaymiz. Masalan, aytaylik, bizda sistemli qizil bo'richa yoki mana reumatoid artrit yoki bextiraf degan kasalliklar bor. Bular qachon boshlanadi, kimda boshlanadi, aniq aytish qiyin. Shuning uchun bu kasalliklarni erta davrda topib, u kasalliklarni to'xtatib, bizda remissiya deydi, uxlash davriga o'tkazib qo'ysak, kishini umrini uzunligi va uni hayotini sifati va faoliyati deyarli nima qilmaydi, o'zgarmaydi. Bextirov kasalligida aytadigan bo'lsak, Bextirov ko'pincha o'sha erkaklarda uchraydi dedim yuqorida. U ko'pincha otasida yoki bironta erkak qarindoshda nima qilgan bo'ladi, kuzatilgan bo'ladi va natijada biz bilamiz. Masalan, bunda xavf bor bu bolada. O'zi hali Bextirov emas, lekin otasi bo'lganmi? Bunda xavf bormi? Xavf bo'lgan zahoti biz unga nima beramiz? Jismoniy hol, turmush tarzi, haddan tashqari vazn olmaslik, suyaklarni zichligiga ahamiyat berish, ko'pincha suzish juda ham yaxshi mashg'ulot hisoblanadi. Suzishga nima qilish? Qatnash. Sabab bo'g'imlar, mushaklarda ishlamaydigan joyi yo'q agar suzsangiz. Yes, I was going to ask this question. What kind of sports they should take up? For example, the person who is suffering from this disease. Swimming, right? What else could it be? Swimming is the best. Why? Because swimming has the least chance of getting trauma. Mm-hmm. Why? Because there is no contact, and then your body is going to be surrounded with the water 360. Mm-hmm. So basically, there is no chance of getting any kind of traumas. Let's say if it's a box or football or anything, or a basketball, there is a possibility of trauma and then getting hurt. If it's a swimming, no like that. And also, if your knee is hurting, doing any kind of sport is going to hurt, right? Because it's painful. But swimming is not going to hurt. Why? Because swimming is going to lift you in the water, and you don't have any pressure to your
large joints. It's a knee joint as well as hip joint. So hip joint and knee joint is not going to bear any weight. Mm-hmm. So that's the reason you are not going to have any pain. Mm. So water is going to lift you up and you're going to swim and your joints are going to get, and your muscles or your tendons are going to get flexible. The likelihood of feeling pain is so low, right? Yes, exactly. Mm-hmm. In trauma, pain, mm-hmm. and any kind of tear, tendon pain or muscle pain is less. Oh, I see. Thanks. Rahmat bugungi bergan ma'lumotlaringiz uchun. Albatta, mana shu ma'lumotlarni tinglagan holda sog'lom turmush tarzi qanchalik ahamiyatli ekanligini yana bir bor hamma eshitib, ma'lumotlarni bilib, guvohi bo'ldilar. Shuningdek, bugun reumatoid artritdan xabardorlik kuni bejiz tanlanmagan, bejiz belgilanmagan mana shu kasallikdan o'z vaqtida boxabar bo'lish va atrofdagilarning salomatligidan o'z vaqtida xabardor bo'lib turishimiz lozim oila a'zolarimizni va albatta eng yaxshi usul o'sha biz aytgandek muntazam ravishda tibbiy ko'rikdan o'tib borish, sog'lom turmush tarziga amal qilish va sport bilan shug'ullanish ekanligini yana bir bor bilib oldik. Bizda qo'ng'iroq bo'lyapti, mehmonimizga savol bo'lishi mumkin, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Alo. Assalamu alaikum. Hello. Hello. Hi. My name is Farizada. Farizada, nice to meet you. I am 10 years old. 10 years old. Ah, 10. I live in Kaskadaryo. I would have fun, excess violence and of monument in the middle of Samarkand. Yes, in the monument. He's saying, I guess, monuments. Mm-hmm. Good. We have a lot of young learners and phone callers. That is our main goal. Impressive. Impressive. Mm-hmm. Yeah, really, indeed. Bizni kuzatishda davom eting va albatta javob qanday ekanligini Mr. Mike dastur yakunida aytib boradilar. Sog' bo'ling. Dilshod aka, sizga bugungi ishtirok uchun katta rahmat aytamiz. Kelgusi dasturlarda mana shunday foydali ma'lumotlar bilan kutib qolamiz. We will look forward to seeing you here again. Albatta, tashrif uchun rahmat, salomat bo'ling. Azizlar, siz esa bizdan uzoqlashmang, davom etamiz. You are watching Foreign Language Channel. The question I'm going to ask you is, what would you find in the middle of Samarkand? You are thinking too much, you are thinking too deep, but the question is logical and it is a riddle. What is it? What is it? Riddle? Riddle. Topishmoq. Yes, of course. The question is not a real question, it's a riddle. You can find it. Albert. Think logically, okay? Samarqandning o'rtasida nima bor degan savolimiz bu mantiqiy savol. Hozir mana Mr. Mike sizlarga yordam berib o'tdilar. Agarda javob varianti bo'lsa, bizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Studiya raqamlari 71 kodi bilan 214 1765, 214 1767 raqamlari ekraningizda aks etib ulgurdi. Mana oshxona burchagiga yuzlandik, mehmonlarimiz bilan suhbatlashdik va shuni ham dastur avvaldan beri aytib kelyapmiz. Bugun bayramlarga, yangiliklarga boy kun. Bir necha bayramlarni nishonlab oldik, kartoshkali koptokchalarni tanovul qildik va albatta Sanjarni ancha maqtadik, shifokorni taklif etdik. O'zini o'zgartirish, yangilanish kuni. Bugun mening kunim bo'ldi. Shu orqali biz ingliz tilidagi yangi so'zlarni ham o'rganib bormoqdamiz. Qadrli teletomoshabinlar, bizda yana bir sahifa bor va bir necha dasturlardan beri tomosha qilib kelmoqdasiz. Ya'ni yangiliklar orqali ham ingliz tilidagi yangi so'zlarni o'rganishga harakat qilamiz. Bunda bizga Shohrux Obidov yordam beradilar. Yangiliklar orqali ingliz tilini o'rganamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kuningiz xayrli va barokatli bo'lsin deya xabarlarni boshlaymiz. Thank you. Rahmat. Thank you. Marhamat. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Siz jonli efirda kun tartibi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Telekanal nomi Foreign Languages. Hello dear viewers, you are watching Foreign Languages TV. The show is on live, of course, every Wednesday. Kun tartibi. Let's start the news today. Uzbekistan ranks 43rd in the world by population. O'zbekiston aholi soni bo'yicha dunyoda 43-chi o'rinda qayd etildi. Permanent population of Uzbekistan nearing to 35,300,000 People Statistics Committee saying. Statistikaga ko'ra, doimiy aholi soni 35 million 300 ming kishiga yaqinlashdi.
What is the importance of foreign languages? Xorijiy tillarni o'rganishda xorijiy tillar nima uchun muhim? Shu va boshqa xabarlarni hozir siz kun tartibi loyihasida ingliz va o'zbek tillarida bilib olasiz. We continue our program. Our first information is about the Republic of Uzbekistan ranks on the 43rd in the world by population. Ya'ni O'zbekiston aholi soni bo'yicha dunyoda 43-chi o'rinda qayd etildi. Studiya shuni ta'kidlash lozimki, O'zbekiston aholisi bo'yicha juda ham o'smoqda, ya'ni aholi soni hozirda 35 million 300 ming kishiga yetmoqda. Ya'ni ingliz tilida aytsak bo'ladi, 35 million 300 kishini 35 million 200 300,000 people. Keyingi xabarimiz davom etamiz. We continue our program with the local news. As of January 1st, 2022, the permanent population of Uzbekistan was 35,271,276 people, the State Statistics Committee said. As of January 1st, 2021, the resident population of the country was 34 million people. Ya'ni ko'rsatkich juda ham yuqori. Bu yil O'zbekiston ya'ni 43-chi o'ringa yaqinlashmoqda. Bu bizni albatta xursand ham qiladi. Let's go on. Ya'ni dasturimizni xorij xabarlari bilan davom ettiramiz. Xorij xabarlari, ya'ni world news desak bo'ladi yoki global news desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Davom etamiz. Xorij xabarlarida qanday yangiliklar bo'lyapti? What kind of news are holding in the world? We will know now. So, Jonathan the tortoise has lived on one of the most remote islands in the world for 140 years. He has become somewhat of a media star recently, as just he got lofty distinction, the oldest living land animal in the world. Yani bu yangilikda Jonathan laqabli toshbaqa, yani dunyodagi eng keksa hayvonlardan biri deya topilgan, uning yoshi 190 yosh deya ta'kidlashmoqda xabarlarga ko'ra. Studiya shuni eslatib o'taman, ya'ni dunyoda juda ham ko'p qiziqarli voqealar bo'lmoqda. Very interesting notable events were held and of course breathtaking events were happening in the globe. O'tgan safar turli xil tornado haqlarida gaplashdik, vulqonlar, volcano, and bu safar yangiliklarni, ajoyib yangiliklarni davom ettirmoqdamiz. Ijobiy yangiliklar bilan albatta, juda yaxshi. Va kerakli so'zlarni yozib qo'ysangiz, biz ham o'rganib olamiz. Albatta, kerakli so'zlarni dastur davomida yozib boraman. Yangiliklar hali davom etmoqda. Keyingi xabar, what is the importance of foreign languages? As we know, foreign language play a very critical role in our life. Ya'ni xorijiy tillar hozirgi zamonaviy olamda juda ham katta rol o'ynamoqda. Vital role, muhim rol. Yozib olishingiz mumkin. Vital degani muhim yoki essential yoki critical. You can interact with people more freely, providing a greater scope of meeting new people, making new friends, and of course, more fun and enjoyment. Ya'ni xorijiy tillarni bilsangiz, siz bemalol insonlar bilan suhbatlasha olasiz va albatta turli do'stlar orttira olasiz. Xorijiy tilni bilgan inson hech qachon kam bo'lmaydi. Studiya o'tgan safar mehmon bo'lib kelganimda sizlarga ta'kidlab o'tgan edim. I mentioned that if you know one language, you are one person. Agar siz bir tilni bilsangiz, bitta insonsiz. If you know two languages, you are two person. Agar ikkita tilni bilsangiz, ikkita insonsiz deya ta'kidlagan edim. Siz shu yerda 8 ta insonni ko'rdingiz. Demak, Shohruxobbiyda 8 ta tilni biladilar. Yes, I'm sorry. Wasn't shunday. Okay. Davom etamiz va albatta sport yangiliklari bilan davom ettiraman. So'ngra so'zlarni yozib boraman. Hozir sport xabarlari qolib ketmasin. We continue our program with the sports news. Ya'ni xabarlarimizni sport yangiliklari bilan davom ettiramiz. Sport xabarlari juda ham muhim xabarlardan biri hisoblanadi. Sport news is really important. So, what's happening in our country in sports? Bilib olamiz.
The Biathlon Federation of Uzbekistan has been registered by the Ministry of Justice. O'zbekistonda biathlon federatsiyasi tashkil etildi. Bu barchamizni quvontiradi albatta. Qayd etilishicha, mazkur tashkilotning asosiy maqsadi O'zbekiston hududida biathlon sport turini rivojlantirish, ommaviylashtirish, biathlon bo'yicha shug'ullanuvchilar, ayniqsa yoshlarni qo'llab-quvvatlash. Ushbu so'zlarni endi ingliz tilida ta'kidlab o'tamiz. So, the main goal of this organization is to enhance and popularize biathlon in the country. And of course, it is one of our victory that the federation is being created in our country. We wish you good luck, dear federation members. Hozircha lug'atlarga o'tamiz. Sizlar ungacha dasturni davom ettirib turasiz. Lug'atlar bilan. Albatta, demak, lug'atlarni bemalol yozib olishingiz mumkin. Biz esa yana bir bor kun savolini ta'kidlab o'tamiz. Kun savolimiz qanday edi, Mike? What would you find in the middle of Samarkand? A lot of callers are calling us and answering in the middle of Samarkand, there are a lot of ancient places, monuments, and things like that, but historical places. But most of you guys are not very close to the answer. Just try to think logically. Yes. Albatta, Mr. Mike, iloji boricha sizga yordam berishga harakat qilyaptilar. Savolni o'zbek tilida ham aytib o'tamiz. Samarqandning o'rtasida nima bor? Biz Samarqandning o'rtasida nima topishimiz mumkin? Ancha muncha narsalar topdik, lekin javobni hali topdikmi, yo'qmi, noma'lum. To'g'ri javobini olish jarayonida tomoshabinlarimizdan ko'p ma'lumotlarga ham ega bo'ldik. Nimalar borligi Samarqandda bormay turib, tasavvurimizda birmuncha uyg'ondi. Ancha javoblar bizga foydali bo'ldi. Siz ham qo'ng'iroq qiling, hali dastur yakuniga qadar imkoniyatingiz bor. To'g'ri javobni agarda siz bilsangiz, bu mantiqiy savol deb aytib o'tdik. O'z javob variantingizni bizga yo'llang. And if you have any questions or let's say suggestions to our program, you can also let us know and call us, tell us your feedback or comments. At least you can answer the question that we asked. Ayni damda mana Shohruxbek Obidov yangi so'zlarni yozib bormoqdalar. Demak, o'qib eshitirishingiz mumkin. Qanday so'zlar? Bu doimiy. Albatta, permanent, ya'ni doimiy. Next word is population. Ya'ni aholi. Birinchi yangilikda O'zbekiston aholisi 35 milliondan ko'paydi, 35 millionga yaqinlashdi. Demak, bu population, aholi. Keyingisi ko'paydi so'zini increase deb olsak ham bo'ladi. Increased. Increased oshdi. Increased. Next word is permanent residence, ya'ni doimiy yashash joyi. Misol uchun pasportlarimizda doimiy yashash joyi bo'lsa, permanent residence deb yozsak ham bo'ladi. Bu albatta xorijga chiqish davomida birinchi bo'lib ishlatiladigan so'z, kerak bo'ladigan so'z bo'lishi mumkin. Shu sababli ham yaxshilab yozib o'rganib oling. Keyingi so'zlar, demak, the oldest, ya'ni eng the oldest living creator on earth. Yes. The oldest living animal, ya'ni eng uzoq umr ko'radigan hayvon. Buni hozirgina aytib o'tib ketdim. Sudralib yuruvchi toshbaqa haqida turtle. Eng uzoq umr ko'radigan hayvon toshbaqa ekan. Ha, toshbaqa ekan, ya'ni hozir yangiliklarda hozir aytib o'tildiki, 103, right? 103 years old. 190. Bunday demoqda, ya'ni toshbaqani qo'riqlayotgan va unga g'amxo'rlik qilayotgan inson bunday deyapti. To'g'risi men uni yoshini kattaroq deb gumon qilaman deyapti. Lekin biz buni hech qachon bila olmaymiz dedi.
Afrika qirg'oqlaridan 1000 mil uzoqlikdagi vulqonli Britaniya hududi bo'lgan Saint Helena orolida Jonathanga g'amxo'rlik qilayotgan veterinar Jo Hollings shunday demoqda. Juda yaxshi. Demak, hatto Toshbaqani ism qo'yishibdi, nomlashibdi. Jonathan Toshbaqaga biz yanada uzoq umr tilaymiz va mana shu ma'lumotlarni yana qayta dasturlarda o'rganish orqali yangi so'zlarni o'zimiz uchun kashf qilamiz, o'rganib boramiz. Shohruxbek, sizga katta rahmat. Yanada mana shunday qiziqarli ma'lumotlarni kelasi dasturlarda ham kutib qolamiz. Albatta, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Xonadoningizga tinchlik, salomatlik, osoyishtalik, sog'lik, salomatlik tilagan holda yaxshi xabarlarda ko'rishish inshaalloh nasib aylasin. Ayni tilaklarni sizga ham tilaymiz albatta. Tashrif uchun rahmat. Bo'ling. See you next time. Va qadrli tele. Hozir biz teletomoshabinlarimiz orasida Mr. Mike yordamida oldindan yozib olingan dars qani deb kutib o'tganlar ham bo'lishi mumkin. Ular ko'pchilikni tashkil qiladi. Demak, birgalikda Mr. Mike ijrosidagi darsni tomosha qilamiz. Let's watch and learn English. Marhaba. Again. What's up family? How you guys doing? Salom aziz do'stlar, bugun sizlar bilan ajoyib bir grammatik mavzuni o'rganamiz. Today we're going to be talking about one of the most important and crucial, you can say, grammar topic. Let's get started. Demak, boshladik. Xo'sh, bugun darsimizdan boshlashdan oldin sizning bilimingizni tekshirib olamiz. Bir qisqa savollar beraman va o'sha savollarga o'zingiz javob berishga harakat qiling. Bizda iboralar bor, ya'ni "Man qornim ochdi" deb aytadigan bo'lsa, inglizda "I'm hungry" deyishimiz mumkin. Yoki "Man chanqadim" deydigan bo'lsa, "I'm thirsty" deyishimiz mumkin. Va o'sha paytda o'zbek tilida agar misol uchun "Man qornim ochdi, man chanqadim" deb aytadigan bo'lsa, agar misol tasavvur qilaylik, do'stimiz. Dostimiz bilan suhbat qurib, gaplashib o'tiramiz. Va u do'stimiz har doim biz misol tutayotganimizda do'st orqali qilamiz. Chunki do'st bilan agar suhbat qiladigan bo'lsak, tasavvur qiladigan bo'lsak, osonroq bo'ladi va tasavvur qilishimiz ham osonroq bo'ladi. Shuning uchun do'st bilan misol tuzib olamiz. "Man qornim ochdi" dedik do'stimizga. Va do'stimiz, o'rtog'imiz nima deydi? "Mana ham" deydi. Qisqartirib, "Mana ham" deydi. "Mana ham qornim ochdi" deydi. U gapni to'liq qilmasligi ham mumkin. "Man chanqadim" desa, "Man ham" deyish mumkin. "Men ham" deyish mumkin. Bo'ldi. "Men ham chanqadim, man ham qornim ochdi" dedim deydi. Shunchaki "man ham" yoki "men ham" deb aytib qolishi mumkin. O'sha narsani bugun ingliz tilida o'rganamiz. Darak va inkor shakllarini ham qo'shgan holatda. Misol uchun aytaylik, "Man tashqariga bugun chiqqim kelmayapti. Bugun uncha kayfiyatim yo'qroq" desa, "Mana ham tashqariga chiqqim kelmayapti. Mana ham kayfiyatim yo'qroq" deb aytmaydi bizning do'stimiz. Shunchaki qisqartirib, "Mana ham" deydi. Ya'ni "mana ham kayfiyatim yo'q. Mana ham chiqqim kelmayapti. O'sha man ham" degan iborani bugun darak va inkor shakllarida qanaq qilib yozamiz. Shu narsalarni bugun o'rganib gaplashib olamiz. So, the topic is let's say here me too. Me too and me neither. Me neither bularni hozir tushunib olamiz. Aslida nima degan ma'noni bildiradi yoki me neither or either. Or either we can pronounce two. Demak, boshlab olamiz. Birinchi bo'lib misollarni tuzib oladigan bo'lsak, aytaylik, o'zimiz aytgan misol. I'm hungry. I am hungry. Bu so'zni bilamiz. I am hungry. Qorni ochgan. Yoki bu so'zni o'rniga starving so'zini ham ishlatsak bo'ladi. Starving. I'm starving. Qornim ochgan. Qornim ochgan degan ma'noni bildiradi. I'm starving. Va yana bitta gap tuzib olamiz bunga qo'shimcha tarzda. Keling. I'm starving. So next one, I am tired. Let's say tired. I am tired. Talaffuz yana bir bor. Ingliz tilida talaffuz juda ham muhim rol o'ynaydi. So'zlarni to'g'ri talaffuz qilishimiz kerak. Shuning uchun talaffuzni ham o'rganib olishimiz kerak. Bu yerdagi so'zga diqqat bilan qaraymiz va talaffuzini birinchi bo'lib o'zingiz aytishga harakat qiling. Qanday talaffuz qilyapsiz? Tired? Really? Come on. Tired? Shunaqa talaffuz qilamiz. Tired deymizmi? Yo'q. Bu so'z tired yozilgani bilan tired talaffuz qilinmaydi. Bu so'zni to'g'ri talaffuz qilishni mana endi o'rganib olamiz. Bu so'zni talaffuz qilish uchun tie birinchi boshiga beramiz ro'ni tie, keyin yirt. Tired. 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 Ey, yirtvor deydi. Qog'ozmi? Yirtvor qo'lingni qog'ozi deymiz misol uchun.
Tired. Tired. I am tired. Tired emas. Tired. I am tired. Man charchak ema. I am tired. Okay? Tired o'rniga yana bir sifat aytadigan bo'lsak, wrecked. So'z boyligimizni ham mana hozir grammatik mavzu o'rgangan holatda oshirib bormoqdamiz. Bu yerda w talaffuz qilinmaydi. I am wrecked yoki wrecked demaymiz. I am wrecked. Renozdan talaffuz qilish boshlaymiz. I am wrecked. Man charchaganman degan ma'no bildiradi. Endi bularni ko'rinishi darak shaklida, ya'ni darak shaklida keladi, pozitiv darak shaklida. Endi buni biz mana ham qornim och yoki mana ham charchaganman deb aytadigan bo'lsak, qanaqa aytamiz? Eng birinchi oson usuli, eslab qolishimiz uchun oson usuli bor. Me too, lekin hozir me too ni o'rganmaymiz. Me too dan oldin aslida bu me too so'zi qanday ishlatiladi, qayerdan paydo bo'ladi, shu narsani o'rganishimiz kerak. Buni agar men ham qornim och degan bo'lsak, shu gapni ko'chirib olamiz. Agar bu so'zlarni ko'chirib olgan bo'lsangiz, men o'chiraman, keyin adashib ketmasligimiz uchun. I am hungry so'zini o'zini qoldiraman. Tushunib olishimiz uchun osonroq bo'ladi. I am hungry. I am hungry. I am tired. Va do'stimiz, o'rtog'imiz, men ham charchaganman yoki men ham qornim och degan bo'lsa, I am hungry. I'm sorry, I made a mistake here. I'm hungry. Xuddi shu gapni qaytadan ko'chirib yozamiz va oxiriga tu qo'shib qo'yamiz. Ya'ni o'zbek tilida ma'nosi qanaqa bo'ladi? Men qornim ochdi. Meni ham qornim ochdi. O'sha ham degan ma'noni bildiradi, faqat oxirida keladi. I am hungry. I am hungry too. Meni ham qornim ochdi. Oxiriga tu qo'shib qo'yamiz bo'ldi. O'sha gapni qaysi gap darak gap yozilgan bo'lsa, qanday gap bo'lishidan qat'iy darak gap yozilgan bo'lsa, u gapni ko'chirib olib, oxiriga to qo'shib qo'ysak bo'ldi. Faqat virgulasidan chiqmasin. I am hungry too. Men ham qornim och. Yoki qisqa qilib, qisqa qilib. Nima deymiz? Me too. Me too. Men ham degan. Men qornim ochdi. Men ham degan ma'noda keladi. Me too. Keyingisi, I am tired. Tired emas, tired. I'm tired. Demak, nima qilar ekanmiz? Birinchi bu gapni o'zini shundoq ko'chirib yozamiz. Ikkita o'rtoq gaplashyapti. Ikkalasi ham charchabdi. I am tired. Nima qilar ekanmiz? Virgul qo'yib to qo'yamiz. I'm tired too. Men charchaganman. Men ham charchaganman. O'sha ham degan ma'noni bildiradi. Yoki nima qilamiz? Oxiriga to qo'shganimizdan keyin qisqa yanada qisqa yo'lda ishlatishimiz uchun ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Me too. Me too. Men ham. Biz bu yerda qafs ichiga yozib qo'yganimiz yoki bu shaklini yoki bu shaklini ishlatishimiz kerak. Ikkalasini ham ishlating. Misol uchun do'stimiz aytdi, "Men aytaman, I'm hungry." Sam siz "I'm hungry too, me too" deysiz. Faqat ikkalasidan bittasini aytasiz. "I'm hungry too" yoki "me too". Ikkalasi ham biri. Yoki unisi yoki bunisi. Bu to'liq shaklda o'rganganmiz. Bunisi qisqa shaklda. Shunchaki "men ham" deb aytadigan bo'lsak, o'zbek tilidagi "me too" deb qo'ysak bo'ladi. Bu mana darak shaklida ishlatildi. Me too'ni bilib oldik. Qisqa shaklda gaplarni ko'chirmasdan turib, shunchaki me too dedik. Agar to'ni o'zini aytadigan bo'lsak, gapni o'zini shunda ko'chiramiz va undan keyin to qo'shib qo'yamiz bo'ldi. U ham degan ma'noni bildiradi. Keling endi, bu mana darak shakli edi. Darak shakli. Darak shaklida biz to be'ni o'zidan foydalandik. Endi boshqa fe'l ishtirokida gap tuzib ko'ramiz. Let's make a sentence using the verb. Using the verb go or eat. Let's say eat. I want to holy monkey. I want to eat fast food. Fast food nishni xohlayman. Anchadan bir fast food yema deydi. Fast food yegim rosa kelyaptir. Fast food yegim kelyaptirasa. Va keyingi o'rtog'i nima deydi? Xuddi shu gapni ko'chirib yozadi yana. I want to eat fast food too. I want to eat fast food too. Gapirishga ham erinadigan o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa yoki insonlar bo'ladigan bo'lsa, bu gap ular uchun bunaqa aytaylik ko'rinish struktura deyishimiz mumkin. Birozgina uzunroq bo'lishi mumkin. Hamma gap aytadi, oxiriga hamma gap qaytarib turib, to qo'shib qo'yish va birozgina uzunroq ko'rinishga ega bo'ladi. Shu buni qisqa qilib aytadigan bo'lsa, dangasa o'quvchilar uchun manga o'xshagan. Oxiriga nima qo'yamiz? To qo'yamiz. Uzun, to'liq shakli bo'ladi.
qisqartirib aytadigan bo'lsak, o'sha oxirdagi tunni olib, mi to ko'rinishiga keltiramiz. Mi? I'm sorry, I made a mistake here. Mi to. Mi to. Bo'ldi. Yoki-da bunisini ishlatamiz. Ikkalasini ham ma'nosi bir xil. Biz mana to be bilan gap tuzdik va fe'l bilan ham mana bitta gap tuzib oldik. Bu darak shakli edi. Demak, bilib olamiz, agarda to'liq shaklda aytadigan bo'lsak, gap aytamiz va o'sha gapni ko'chirib olib, oxiriga to qo'shib qo'yamiz. Ham degan. Yoki-da erinadigan bo'lsak, me to deymiz, faqatgina darak bo'lsa. Qadrli teletomoshabinlar, siz Foreign Languages telekanalini, telekanalda kun tartibi dasturini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Biz esa aloqa efirda davom etamiz va shuni eslatib o'tishimiz kerak. Bizda kun savoli bor. Kun savoli: What would you find in the middle of Samarkand? Ya'ni Samarkandning o'rtasida nima bor? Nima topishimiz mumkin? Ushbu savolga agarda sizda javob varianti bo'ladigan bo'lsa, bizga darhol qo'ng'iroq qiling. Biz bilan bog'laning. Va albatta bizda juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Asosan yosh teletomoshabinlardan qo'ng'iroqlar bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat aytamiz va shu o'rinda aytish kerakki, faylasuf Ludwig bir iborani aytib o'tgan edi. If we spoke different languages, we would perceive a somewhat different world. Ya'ni agar biz boshqa tilda so'zlashsak, dunyoni biroz boshqacharoq his etgan bo'lar edik. Albatta, aynan mana shu fikrga men ham qo'shilaman, chunki o'z ona tilidan boshqa tilni o'rgangan, boshqa tilda gapira oladigan insonlar bilan suhbatlashsangiz, boshqacha bir dunyo qarashning guvohi bo'lasiz. Albatta. For this case, we have next guests to learn about more, we can have a lot of conversations and questions. Albatta, ularni studiyamizga taklif etamiz. Demak, 11-sinf o'quvchisi Sulimov Aleksandr va Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining 2-bosqich talabasi Tohir Islomov. Ikkisi ham juda yosh paytidayoq, demak, IELTS sertifikatini qo'lga kiritgan. Ular bilan, demak, suhbatimizni boshlaymiz va ingliz tilini bilish qanchalik dunyoqarashingizni o'zgartirishini bilib olishingiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Morning. Almost good afternoon. First of all, I have to answer this question. What would you find in the middle of Samarkand? Because I am from Samarkand and I have an answer. In the ancient part of the Samarkand, you can find one monument. It's Shohizinda. And it's a present for your channel, for the opening of your channel, Foreign Languages. Really? Yes. Thank you very much. Thank you for attention. Qarsaklar. Albatta, juda xursand bo'ldik. Savolga ham to'g'ri kelganligini qarang. Savolga javob variantlarini o'zlari bilan olib kelibdilar. Boshqa bir variantda taqdim etdilar. Rahmat aytamiz. Rahmat. Bu o'zingizning ijodingizdanmi? Yes, I painted by myself. It's your hobby or work? Actually, kind of my hobby. Because I'm in love in architecture, in art. So it's part of my hobby, my interest. Qiziqishlaringiz, o'zingiz qiziqasiz va chizasiz ham. Tushunarli, juda ham ajoyib. Buning uchun katta rahmat albatta. Thank you very much. Thank you for attention. Kun tartibi dasturi uchun sovg'a. Sovg'a. Juda ham xursandmiz albatta. Marhamat. Ko'rinadigan qilib qo'yib qo'yamiz. Qadrli teletomoshabinlar, suhbat qanday bo'ladi deb qiziqayotgan bo'lishingiz aniq. Bizni kuzatishda davom eting. Qadrli teletomoshabinlar, Foreign Languages telekanalida kun tartibi dasturini jonli efirda tomosha qilyapsiz va biz suhbatimizni boshlaymiz. Xush kelibsizlar avvalambor. Xush kelibsizlar. Sizni shu yerda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xo'sh, IELTS sertifikatini olgansiz har ikkalangiz. Ushbu sertifikatni har kim har xil maqsadda oladi. Kimdir chet elda o'qish uchun, o'qishga topshirish uchun yoki qandaydir grantlar yutish uchun. Sizda ham maqsad bo'lgan albatta. Keling, shu haqida suhbatlashsak. Birinchi marta IELTS topshirganim 2009 yil avgustida. U safar men 6 olgandim. Va keyin yarim yildan keyin to'r oydan keyin agar bo'lsa to'g'ri bo'lsa 7.5 olgandim va o'sha vaqt planim bor edi mana o'zimda rejam bu boshqa davlatlarda chet davlatlarda dokumentlarimni topshirish. Ta'lim olish demak. Ta'lim olish. Da, keyin shunday bo'lib qoldi. Koronavirus pandemiyasi bilan bu bo'lmadi. Ortga surildi biroz. Da, ortga surildi. Keyin o'zimga yana boshqa reja qo'ydim. Eminat sel
bu Jahon iqtisodi va Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga kirish. Bugun mana shu universitetning 2-bosqich talabasisiz. Maqsadingizga erishgansiz. Ana endi ingliz tilini o'rganib, qayerlarda qo'llayapsiz? Nima jarayonda kerak bo'layapti? Bu hamma yangi nimalar, yangi statsiyalar, artikllar, maqolalar hammasi ingliz tilida yoziladi. Va ingliz tilini o'rganganim sababli men ularni o'qib olaman va praktikada ishlata olaman. Amaliyotda. Demak, universitetdagi ta'lim jarayoni ham asosan ingliz tilida bo'ladi. Shu sababli ham, demak, ingliz tilida bilimlaringizni kengaytirib bormoqdasiz bugun. What about your friend? A year ago I also took IELTS and got 7.5 as well. And also recently I have also taken language skill exam and got C1. So it's another exam of English proficiency, and I use these certificates for applying to foreign universities. I have already entered like Hofstra, International School of Business Halt in London, and in Kansas as well. And also I'm waiting for the results in spring. So the certificates I use for studying abroad. Mm-hmm. So they. These certificates are needed for studying abroad. Shunday, demak, xorij mamlakatlarida o'qish uchun mana shu IELTS sertifikatini olgansiz. Albatta, alohida ta'kidlash kerak, Aleksandr 17 yoshida mana shu sertifikatni 7.5 ball bilan qo'lga kiritganlar va o'rniga olsa arziydi. Qachondir o'rganishni maqsad qilganlar, bugundan boshlang albatta. Bugun ham kech bo'lishi mumkin. Shu sababli ham tezroq maqsadingiz sari olg'a qadam tashlashingizni tilab qolamiz va qo'ng'iroqni qabul qilib olamiz. Albatta, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Good morning. Almost good afternoon. Hello there. I'm Zainab and I have an answer to the question. Okay, you can answer. I think it is the letter R. So, the letter R. In the middle of Samarkand, there is a letter R, you think? We'll see if you are right or not by the end of our program. Are you watching our program every single Wednesday? Every Wednesday? I'm trying. Uh-huh, you're trying. What do you think about our program? Is it helping you? I like it. Yes, I like it very much. Mm-hmm. For okay. that, thank you for all of you. Thank you very much for thank you as well. Thank you for your attention too. Sizga ham rahmat. Keep watching. Bizni kuzatishda davom eting. Qo'ng'iroq uchun rahmat. Goodbye. Bye. Salomat bo'ling. Well, what is a motivation that makes you learn English and study more? Okay, English, another language, I mean foreign language, is an opportunity to learn about new culture. It's an opportunity to learn to read new books in their own language, native, yes? And being given an opportunity to study and to learn English, why should I waste it? Mm-hmm. That's the reason. Another reason may be the communication, because when you know English, you can communicate with people all around the world, because English is the most prominent language. Mm-hmm. And as well as English is useful for education purposes. Mm-hmm. In the internet, you can find even free sources of knowledge. And even university programs free in English, like Harvard, MIT, the most prestigious universities, they offer free programs in English. And so if you know the language well, you can acquire profound knowledge in any sphere, you work, you study, or other reasons. Of course. And I mentioned you guys like friends. Are you friends actually? Yes. Bir markazda ta'lim olgansiz, adashmasam. Innovative Center'da. Bir-biringizga ingliz tilini o'rganishda yordam berasizmi? Bir yarim yil avval ko'rishgandik Aleksandr bilan Center'da. O'sha vaqt Aleksandr hali boshlagandi IELTS nimasini, Journey. Yes. Yes, he is 1 year older. So I'm like my path of learning English only began. And he proceeded it further. And he helped me a lot learning English, because in the atmosphere where someone who
who is better at something can teach you a lot. Mm-hmm. So we made a lot peer reviews. Yeah. Peer reviews. Mm-hmm. He asked me questions like a speaking exam, maybe a speaking exam. I answered his questions in English, and he made reviews on my speaking, what mistakes I make during my speech. Albatta, hammaning ham shunday do'sti bo'lsin. Albatta, men bu savolni bekorga bermadim. Do'stlarmisiz deb biz asosan teletomoshabinlarimizga ingliz tilini o'rganishning oson usullarini, foydali tomonlarini aytib ko'rsatib boramiz. Sheriklikda o'rganish qanday samara berdi, qanday sizlarga foydali bo'ldimi deb so'ramoqchi edim o'zi aslida. Qarang, Aleksandr aytgandek, biz peer assessment metodini qo'llaganmiz. Va bu uzun nimani o'zi bildiradi peer assessment. Okay, peer assessment is an evaluation of your speech, of your work in English. Yes. Mm-hmm. For example, he's speaking with me and I'm telling him what his mistakes are and what he's doing wrong. Mm-hmm. And when I'm speaking, he's making reviews on my speech as well. That's called peer assessment. Va shunday qilib biz o'rganganmiz ingliz tilini. Yaxshi, bizning ham dastur davomida qo'llagan nima deydi, dialoglarimiz peer assessmentga kiradi. Biz ham odatda gapiramiz, mayk faqat to'g'rilaydilar. Va bizda qo'ng'iroq bor, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Good afternoon. Good afternoon. Hello. Hello. Hi. My name is Sada. Nice to meet you. I will test from the letter K in the middle of. I'm sorry, can you repeat that one more time? Please ask him to speak slowly. Albatta, takrorlab yuborasizmi? Biz tushuna olmadik. Even in Uzbek. I will test. I will tell. You will tell the answer. Phone. Phone. The little. In the middle of. I don't know what he's talking about. Really, I don't know what you're talking about. In Uzbek, please try. In Uzbek. O'zbek tilida harakat qilib ko'ring. How old are you? Tell me, how old are you? Samarqand o'rtasida tarjima bor. Aha. Siz tarjima qildingiz, demak. In the middle of Samarkand, there is letter K. K or R? Which one? Ask which one? K or R? Which one? Javobingizni yana bir takrorlang. R or K? I said. Rosa harakat qildingiz. All right, let's accept. Qabul qildik javobingizni. Javob uchun rahmat. Salomat bo'ling, bizni kuzatib boring. Sog' bo'ling. Okay, bye. Tohirbek, mana tengdoshlaringiz sizni ko'rib, havas qilib turgan bo'lsalar kerak. Mana shu usulni aytib o'tdingiz. Yana qanday usullarni tavsiya qila olasiz? Ingliz tilini o'rganish uchun kuniga qancha vaqt shug'ullanish kerak yoki unutib yubormaslik uchun qanday mashg'ulotlarni olib borish kerak? Shunaqa vaqt keladiki, IELTS, вообще ingliz tilini o'rganayotganda sizda pauza bo'ladi. Stop. Yes. This time you have to change methods. For example, it happened when I was preparing for IELTS. I just stuck in 7, and I've decided to change books, to change methods, and that's in that time, those times, I made new friends. Juda yaxshi, unda qadrli teletomoshabinlar, mana shu vaqt to'xtash vaqtiga kelib qolganingizni zerikish vaqti desak bo'ladi. Ana shu paytda kitoblarni o'zgartirishni tavsiya qilyaptilar. Kitoblarni o'zgartiring, uslubni. And I want to add something. The more time you spend on learning English, the biggest result you will receive. You should surround yourself with English atmosphere, with English language. You should read articles, books in English. Mm-hmm. Also listen to the music podcasts, also in English. That will contribute heavily on your level of English.
Shuningdek, bizni dasturda ham qo'shib keting mana shu ro'yxatga. Ingliz tilidagi atmosferani hosil qilish uchun albatta kun tartibini ham tomosha qilsangiz, o'zbek tilida aralashtirib, ingliz tilini o'rgatib borishga harakat qilamiz. Keyin bora-bora ingliz tilida bemalol gaplasha oladigan bo'lganingizda, yutuqlarga erishganingizda bizga qo'ng'iroq qiling, balki mehmonimiz bo'lishingiz ham mumkin. When I was preparing for IELTS exam, my teacher told me that you should sing even in English. Yes, thinking English, yes. Thinking in other like language is totally different thing, because the way we think in Uzbek is different from the other languages, right? So you should also try to think English by what? By movies, right? More watching movies. Yes, first of all, learning language. Podcasts, listening to podcasts, and things like that. And you know, like everything has like ups and downs, like difficulties. And what challenges have you faced throughout learning English? Well, I had a problem with learning English. Not with English, but with other spheres. I paid too much attention and energy and time into learning English, and so I couldn't learn other subjects so properly as I could and as I had to. So we should pay enough attention, we should pay enough time to learning English and as well as to other subjects, because they're also vital for our education. Albatta, ingliz tilini o'rganish mobaynida biz boshqa darslarni ham unutib qo'yishimiz kerak emas. Me'yorda ingliz tili bilan shug'ullanib, boshqa darslarga ham keraklicha e'tibor qaratishimiz kerakligini aytib o'tyaptilar. Bu albatta to'g'ri fikr. Siz 6 IELTS'dan 6 oldim dedingiz va birinchi marta topshirganingizda 4 oy o'tib 7.5 natija. 6 ball olganingizda bu siz kutgan natija bo'lmadi, shundaymi? Yo'q. Demak, siz undan yuqoriroqini kutgandingiz. Albatta, albatta. Va o'sha vaqt ham metrlarni almashtirdim va 7 gacha bordim. Juda. O'sha vaqtlar, o'sha vaqt yana bir marta metrni almashtirdim. Bu oraliqda 4 oy oraliqda bir marta SEFR egzamini berdim, Cambridge SEFR egzamini. O'sha marta B2 egzamini berdim va B2 oldim. Almost C1. C1-gacha bordim. Faqat 5 ball yetmadi. Achinarli, lekin 3 oydan keyin yana bir marta topshirib 7.5 oldim. Bu C1 darajasi degani. Sog' bo'ling. Demak, mana shunday maqsad sari intilishdan to'xtamang deymiz. Sizlarga suhbat uchun katta rahmat. O'ylaymizki, teletomoshabinlar o'zlari uchun kerakli xulosalarni oldilar va albatta ingliz tilini o'rganishni boshlayman deb ikkilanib turganlar mana shu suhbatdan so'ng albatta bugungi kun tartibiga, har kungi kun tartibiga ingliz tilini o'rganishni kiritadilar. And we gotta say thank you for bringing the gift that you yourself painted, and that thank you very much. We appreciate it. Albatta, sovg'a uchun ham alohida rahmat. Sizlarni yana kutib qolamiz. Tashrif uchun rahmat. Bizdan uzoqlashmang, biz esa davom etamiz. Davom etamiz. Qadrli tomoshabinlar, biz davom etamiz. Jonli efirdamiz. Kun tartibi dasturi Foreign Languages telekanalda va dastur yakuniga ham kelib qoldik va ko'pchilik uchun biz o'zimiz uchun ham yoqimli bo'lgan sahifaga yetib keldik. Eng qiziqarli sahifa. Albatta, azizlar, bu karaoke sahifasi. Albatta, barchamizga yoqadi. Eng dangasalar uchun ham ingliz tilini o'rganishda juda oson sahifa. Faqatgina qo'shiqni tinglab, undagi yangi so'zlarni yodlashingiz va aytishga harakat qilishingiz mumkin. Shu orqali ham ingliz tilini mukammal darajada o'rganish mumkin, to'g'rimi? Of course, yes. Listening, learning English through listening to songs and movies, podcasts is very crucial, and our guests also have mentioned this just now, and it is time for us to sing along, right? Albatta, bu sahifani olib borishda bizga kim yordam beradi? Asrorbek Soataliyev yordam beradilar. Undan avval aytib qo'yay, qadrli teletomoshabinlar, diqqat bilan tinglang. So'zlarni berib boramiz, birgalikda kuylang va albatta uyda siz ham mana shu qo'shiqni o'zingiz kuylab, o'zingizni videoga olib bizga yuborishingiz mumkin. Mana shu videolaringiz orqali ham dasturimizda qatnashish imkoniyati bor. Mana shu imkoniyatni ham qo'ldan boy bermang deymiz. Bizga qo'ng'iroq qiling, ijtimoiy tarmoqlardagi manzilimizga yozing, videolaringizni jo'nating, faol bo'ling va ingliz tilini o'rganishni unutmang deymiz. Biz esa
davramizga demak Asrorbek Soatalievni qo'shig'i bilan taklif qilamiz. Mana shu qo'shiqni kuylab, uning mazmuni, so'zlarining ma'nosini, tarjimasini aytib, tushuntirib beradilar. Marhamat. Bizda karaoke ketdi. Karaoke. Marhamat. You know you could call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Painting stars up on your ceiling, 'cause you wish that you could find some feeling in you. You know you could call me if you need someone. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on. Tell me everything that you need to say. 'Cause I know how it feels to be someone. Feels to be someone who loses the way. Looking for answers in a place I know. You need that connection. Painting stars up on your ceiling, 'cause you wish that you could find some feeling in you. You know you could call me if you need someone. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on. Tell me everything that you need to say. 'Cause I know how it feels to be someone. Feels to be someone who loses the midnight to morning. Call if you need somebody, I will be there for you. Midnight to morning. Call if you need somebody, I will be there for you. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on. Tell me everything that you need to say. 'Cause I know how it feels to be someone. Feels to be someone who loses the midnight to morning. Call if you need somebody, I will be there for you. Midnight to morning. Call if you need somebody, I will be there for you. Rahmat, ajoyib ijro uchun rahmat. Ana endi qo'shiqning tarjimasi va so'zlarning tarjimasini yozib o'rgatishingiz mumkin. Okay, I'm just explaining the song. Starting with the name of the song. Dastlab qo'shiq nomi. Yeah. Juda ham ajoyib qo'shiq ekan. Insonga qandaydir bir kayfiyat baxsh etuvchi. Yaxshi qo'shiqni tanlabsiz. Demak, so'zlariga keladigan bo'lsak. Yeah, the first of all, the meaning of the song is in Uzbek, bardam bo'l. Bardam bo'l. O'zingni qo'lga ol degan ma'nolarda ham ishlatiladi. Bu tushkunlikka tushib qolgan odamlarga shu qo'shiqni kuylab berish mumkin. Sure, sure. Mike yordam berishingiz mumkin mazmuni jihatidan? All right. The next word is take my hand, meanings take my hand. You see these words like the take and hold. Yeah. We also learned about this. Hold on, yeah. Take off. Esingizda qolgan bo'lsa albatta. Take my hand. It means like in English handle. Yordam berishga. Qo'lingni cho'zmoq. Yordam bermoq. Yordam qo'lini cho'zmoq. Yordam qo'lini cho'zmoq. Ikkimizni gapimizni bir qilganda. And Sanjar, you see, I have a question. You use your right hand, right? How about left hand? Are you right-handed? I am not left-handed. Yes. You see, he's a left-handed. People who use like mainly their left hand is called left-handed. Left-handed.
We are, for example, I am right-handed. Mm-hmm. How about you? Are you left-handed or right-handed? Right-handed. You are left-handed, right? Bu ham albatta qo'shimcha ma'lumot. Chap qo'lda yozuvchilar va o'ng qo'lda yozuvchilar left-handed va right-handed deb atalishini hozirgina mana bilib oldik. Buning uchun rahmat va davom etamiz. Keyingi iborani aytishingiz mumkin? The next word unknown. Unknown means noaniq. Yeah, noaniq. Yeah. Noaniq. Tasvirchilardan yanada aniqroq qilib ko'rsatib berishlarini iltimos qilamiz. Qadrli teletomoshabinlar, siz mana shu so'zlarni yozib borishingiz, o'rganib borishingiz mumkin. Noaniq, anonim degan ma'noni ham bildiradi, xalqaro so'z tarzida. And also there are in a song the word is qo'shiqni kuylab turib ichidan biz kuylab bersangiz ichidan so'zlarni aytib berishimiz ham mumkin o'zimizga tushunarsiz bo'lganlarni. And also we all make mistakes meanings we all make mistakes. Yeah, we all make mistakes. It's true. Yes. Mm-hmm. Today we have learned this. We have a lot of mistakes. Hammamiz xato qilamiz degan ma'noni bildiradi. Aha. Yozib olsak. Today we did all of us make a lot of mistakes. Motivatsiyaga boy qo'shiq desak bo'ladi. Anti-depression song. And I think afsus qilasiz. Shunday ekan, vaqt o'tib boryapti, afsuslarga o'rin qoldirmang deymiz. Albatta, biz kun tartibi dasturi orqali sizga ko'maklashishga, til o'rganishingizda yordam berishga harakatdamiz. Umid qilamizki, bu harakatimiz zoya ketmayapti, siz uchun foydali bo'lyapti. Bizni kuzatib boring har chorshanba kuni shu yo'lda, shu maqsadda biz harakatda davom etamiz va biz kun savolini javobini aytishimiz kerak. It's time to tell the answer to the beavers. In the middle of Samarkand, there is the letter R. That is a logical question, that's not an exact question, not a real kind of question. Mantiqiy savol edi, Samarkandning o'rtasida nima bor deganda, Samarkand so'zining o'rtasida nima bor? Bu yerda ko'rishimiz mumkin, o'rtada R harfi, ya'ni R inglizchada R harfi joylashgan. Ana shunday javoblar bizda bo'ldi, ikkita javob bo'ldi. Va bu javobni Sanjar tanaffus paytida maykdan bilib oldi. Shuning uchun javobni oldindan bilib o'zim bemalol qo'ng'iroq qilganlar bilan suhbatlashib, shuni ham bilmayapsiz degandek. O'zini tutdilar. O'zi hamda shunday bo'ladi. Qadrli teletomoshabinlar, demak, biz to'g'ri javob egalarini albatta qutlaymiz, tabriklaymiz. Bu mantiqiy savol, lekin bu savolga Samarqandning o'rtasida, demak, obidalar bor, Registon bor deb bizga Samarqand haqida ma'lumotlar berganlarga ham katta rahmat aytamiz. Bugungi qo'ng'iroqlar uchun barchangizga katta rahmat aytamiz. Thank you very much. Albatta, dastur yakunida esa biz yuqorida tinglagan qo'shiqni takroran eshitamiz. Bu ham bo'lsa so'zlarni yanada mustahkamlash uchun. Shunday ekan, see you next Wednesday. Hayır. See ya. Assalomu alaykum, marhamat. Biz esa studiyani tark etamiz. You know you could call me if you need someone. Pick up the pieces if you come undone. Painting stars up on your ceiling, 'cause you wish that you could find some feeling in you. You know you could call me if you need someone. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on.
on. Tell me everything that you need to say, 'cause I know how it feels to be someone. Feels to be someone who loses the way, looking for answers in a place unknown. You need that connection, but you can't get close. Painting stars up on your ceiling, 'cause you wish that you could find some feeling. Yeah, you know you could call me if you need someone. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on. Tell me everything that you need to say, 'cause I know how it feels to be someone. Feels to be someone who loses till midnight till morning. Call if you need somebody, I will be there for you. Midnight till morning. Call if you need somebody, I will be there for you. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold on. Tell me everything that you need to say, 'cause I know how it feels to be someone. Feels to be someone who loses till midnight till morning. Call if you need somebody, I will be there for you. Midnight till morning. Call if you need somebody, I will be there for you. Thank you so much. Thank you.